Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz yavronlar, vatandoshlar. Biz uchun qayg'urgan, biz uchun hamisha qalbi bilan his qilib turgan azizlar, juda ko'pchilikni salomlari yetib kelyapti. Undan tashqari, otam shu darajada hozir tushkunlikka tushib qoldilarki, o'g'lim juda yaxshi gapirdilar, boshqa qildilar, ozroq suhbatlashdik, ancha muzokara olib bordik. Xullas, oxiri shunga to'xtaldilarki, telefonlarimni olib qo'ydilar. Xullas, telefonimni olib qo'yishligi mani otam tomonidan bo'lyapti. Demak, buni men ikki xil ta'bir qilishim mumkin. Yoki u kishiga bo'lgan bir qandaydir bosim. Chunki mani o'sha idorada aytganimdan keyin mani afsus nadomat qilishlik bo'yicha mani hech qanday murojaatni ololmasligini bilishdi. Undan keyin otamni o'zlaridan video olishdi. Demak, mendan umid uzilgandan keyin otam tomonidan yoki bosim deyishimiz mumkin. Buni shunday tushunishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa menga bo'lgan mehrlari, menga biror bir ziyon yetishligidan qo'rqib, o'zlari telefonlarimni olib qoldilar. Tinchman, omonman, hech kim meni olib ketib, sudrab ketgani yo'q. Agar men haqimdagi ma'lumotlar kerak bo'lsa, hammasi qo'lingizda otajon, bemalol topshirishingiz mumkin. Men agar borishim kerak bo'lsa, aytilgan joyga boraman, qochmayman, pasportimni o'zingizga ikki qo'llab topshirdim. Men agar qochadigan bo'lsam, ketadigan bo'lsam, bu narsalarni men tayyorlab, yig'ib, tashqariga chiqib qilishim ham mumkin edi-ku. Men shu joyda yurib, shu joyda vatanimda jonimni beraman deb turgan inson qanaqa qilib men qochib ketaman? Hech qayerga qochib ketmayman. So'ragan narsangizni qo'lingizga pasportimni topshirdim. Demak, shunday tushunishimiz kerakki, men birinchi o'rinda otamdan qochyapman. Otamni nimalardan? Otamni ra'yilaridan qochyapman. Hozir ularni ra'yilariga qarab, hozir ularni xohish istaklariga qarab yonlarda yuradigan bo'lsam, ular aytayotgan talablarni men qiladigan bo'lsam, vaholanki u talabni boshqa bir insonlar mendan talab qilgani yo'q haligacha. Yuqorida e'tibor bergan bo'lsanglar, iltimos qilishdi, taklif qilishdi. Bu uzrni boshqani otam shu darajada talab qilyaptiki, u narsani boshqalar talab qilgani yo'q. Boshqa insonlar kelib talab qilsa, uni yo'li boshqa, uni yo'rig'i boshqa. Shu talab istaklaringizni men qondira olmadim, ota. Bu yo'lingdan qayt. Bu qanday yo'l? Bu yo'l men bu yo'lingdan qayt deganini, demak, otam men haqimda juda ham jiddiy xavotirdalar. Yoki menga bo'lgan mehrlari, yoki u kishiga bo'layotgan o'sha bir suhbatlarni ta'siri ostidada shunday bo'lyaptilar. Shu ikkalovdan bittasi. Bu yo'lingdan qayt. Bu yo'l nima yo'l? Bu yo'l oddiy bir inson hali aytganimizdek, mana yerda manaqa nohaqlik bo'lyapti desa, uni ushlab ketmayapti-yu. Mana to'y haqida qancha gap so'zlar bo'ldi, prezidentimiz qattiq-qattiq gapirdilar, boshqa qildilar. Bu narsani to'y haqidagi cheklovni artistlar ham qoralab chiqishdi. O'sha artistlar qamalib ketmadi-ku, yurishdi-ku. Va bu narsani Oliy Senat deymizmi, boshqa deymizmi, ular qo'llab-quvvatlamadi. Bu qonunni hozir emas. yoki keyinroq kuchga kirgizamiz deyishdimi, hozir emas, yoki xalqimiz bunga tayyor emas, to'y haqidagi mojarolarga deyishdimi. Xullas, u joyda, demak, prezidentimiz ilgari surgan takliflari Senat tomonidan, artistlar tomonidan amalga oshmay qoldi. Va bunga munosabatlar o'z vaqtida bildirildi artistlar tomonidan. Va ana shu artistlarni birortasini hozir qamalib yotganini eshitganimiz yo'q, ko'rganimiz yo'q. Demak, mani pozitsiyam yetkazishlik boshqa bo'lishi mana shu dedi. Ozgina nima deydi? Biror joyda biror narsa yonib turgan bo'lsa, pajarniga telefon qilib, mana bitta o't ketyapti ekan, tezroq o'chirmasanglar alanga bo'lib ketadi deb har bir fuqaro aytadimi? Fuqarolik burchimi buni? Ya'ni bu daxldorlik hissimi bu? Yoki biror bir inson biror bir joyda urilib so'kilayotgan bo'lsa, yoki deylik biror bir inson bexosdan yotib qolib birinchi yordamga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa, hozir men uni qarasam, qutqarsam, men uni keyin malomatga qolamanmi demaydi hech kim. Darrov tez yordamga telefon qiladi, shu yerda inson yotibdi, kelinglar olib ketinglar deydi. Bu uchun inson, bu aytgan xabarlari uchun, bu aytgan inson narsalari uchun, daxldorlik hissi uchun inson hech qachon o'ziga nisbatan xavfni sezmaydi.
Demak, mana pozitsiyam o'sha artistlardan farqli o'laroq. Ular xuddi bildirgandek bildirdim, lekin ular ochiqdan ochiq bunga nima deydi, qarshi fikrlarni aytishdi, lekin bu bilan anaqa bo'lmadi. Senat bu bo'yicha qarshi fikrlarni aytish hech narsa bo'lmadi. Demak, man ham jinoyatchi emasman.